Assalomu alaykum. Aziz gul shaydolarim, meni obunachilarim. Yaxshimisizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Gavharadan qushlari, gullari kam ko'rsatadigan bo'ldingiz debsizlar. Mana bular qushlar, mana. Mana. Bular palapan chiqaryapti. Ichkaridan chiqmaydi shuning uchun. Mana bular. Ajoyib bino. Bular gullar. Banani bergilari shuning quriydi o'zi olib tashaladi. Mana shu gulim qayrilib ketibdi. Bergi sinibmi, nima bo'pti bilmadim. Turmayapti shu. Mana daladagi gullarim. Bular tepadagilar. Opurasiz faqat turbani o'ziga o'rab qo'yibman, o'sib ketyapti chiroyli bo'lib qarang. Mana tepadagilar. Mana gullar. Mana. Hammasi go'zal o'rtoqlar. Ko'rsataman, hamma narsani ko'rsataman. Faqat ozgina vaqtim bo'lmayapti. Shuning uchun kamroq ko'rsatyapman. Bular yozi bilan ichkarida turdi китайский rozalar. Zo'r ochilib, ochilib chiroyli bo'lib turdi. Mana. Diximbaxiyalar, singoniyalar, ayol baxti gullari. Mana. Qarang. Fikas palma to'g'risida so'ragansizlar, mana meni fikas palmam kattagina. Kam suv beraman, derazani oldida quyosh tushib turadi, zo'r. Zo'r bo'lyapti. Nimalarga qarang. Sal ichkarida men bu yoqdan olyapman-da. Kalanxo'ya gullari shunday ochilgan, derazani qoplab yotibdi ochilib. Mana bu barglari saralib saralib ketdi, yomon bo'lib. Palma guli hammasini qirqib tashladim. Mana qarang. Yangidan nimalar chiqarib yotibdi. Mana shu yoyiladigan narsa. Katta katta bo'lib chiqib yotibdi. Hammasi yaxshi. Faqat mana shu gulim nimagadir barglarini tashlab yubordi. Ochib ko'rishim kerakmi, nima bo'ldi, o'zim ham hayronman. Ko'rinishi yaxshi, lekin nimagadir barglarini tashlab yubordi. Bitta shunga yordam kerak, xudo xohlasa bir ko'ramiz. Mana gullar hammasi chiroyli. Gullar. Va avkari archalari. Hammasi yaxshi. Mana bu ko'pi daraxt gulim. Bular oshxonada turadi. Mana. Abidgacha quyosh tushadigan xonani yoqtirar ekan. Shu yerda turadi. Mana gardeniyalarni holi. Mana 2 yil bo'ldi. Lekin mana bu o'lib ketuvdi. Qaytadan o'ziga kelib, mana bu yarimtasi yo'q, yarimtasi o'ziga keldi. Bilmayman nima bo'ladi. Mana bu jannat guli. Shu yerda yashayapti, boshqa joyda yasha olmadi. Mana shu kun chiqarki joyda yashar ekan. Mana gullar chiroyli bo'lib, hidlari o'ta shirin. Hidlar gullayapti, zo'r o'syapti bu yerda. Mana bular zamyagul yaproqchalari mana endi chiqarib boshladi, xudo xohlasa 6 oy deganda. Chiqarib boshladi. Hali boshqasida ko'rmadim, bittasida ko'rdim. Bular ham tez chiqarsa kerak, xudo xohlasa. 6 oy bo'ldi bularni qo'yganimga. Bular bargi go'zal gullar. Quyosh tushmaydigan joyda qolib ketuvdi, rangi yashil bo'lib qoldi. Mana, derazani oldiga qo'ydim. Endi xudo xohlasa chiroyli bo'ladi. Bular aloe gullar. Bitta papaya ham boqyapman, o'sadimi yo'qmi bilmayman. Bular aloe gullar. Mana, orqa tarafda quyosh bir soat tushib ketadi bularga. Mana, juda zo'r. Mana shu shoxchalarini kesib kesib, qarang, mana, hammasidan kesib kesib gullarni suviga qo'shib beraman. Mana shularni kesaman, keyin mayda mayda to'g'rayman. Kattalari ham bor narigi xonada. Mayda mayda to'g'raymanda, 2 kun suvga ezib qo'yib, g'imjilab g'imjilab, keyin gullarga beraman. Orasiga удобрение qo'shsa ham bo'ladi, любой sini. Mana shu gullardan ko'p beraman gullarga, aloe gullarni ezib. O'rtoqlar, hozir narigi tarafda kattasi ham bor, bir ko'rsatib yuboraman. Mana bu aloe gulima 10 yildan oshgan. Har doim tagining shu nimasini kesib, mana qarang, barglarini kesib gullarga beraman. Tagidan детка larni ko'chiraman. Mana, yana детка lapti, juda ko'p. Pastdagilarga qarang. Mana, pastdagilar ko'rinyaptimi? Qarang, mana shunga 20 yil bo'lgan. Tuvakchasidan pastga tushib o'sib yotibdi. Barglarini har doim ishlataman shularni. Barglar bu yerga zo'rdan kirdim, kirgida emas, tiqilinch gullar bu yerga. Mana, shu quyosh ozgina tushadigan joyda turibdi u. O'rtoqlar, ulardan yana kesib qo'ydim 100 tadan ko'proq. Xudo xohlasa, sabr qilsak, ko'klab ketadi. Bir donalar ayamanglar, fikrlaringizni yozib turinglar, obuna bo'linglar. Gavharanangiz hamma vaqt savollaringizga javob beradi. O'rtoqlar, hammangizga kattakon rahmat, sog' salomat bo'linglar. Nima desangizlar, hammasini qilib turaman. Bemalol yozaveringlar fikrlaringizni. Mana, hatto telefon qilib ham aytishdilar, gullaringizni har doim ko'rib o'rganib qolgan ekanmiz, shuning uchun tez tez qo'yib turing, dedilar. Mayli, dedim. Mana, o'rtoqlar, hammalaringizni yaxshi ko'raman, yaxshi yursizlarmi? Gavharonangiz sizlaringizni yerda qoldirmaydi. Kimgadir yoqmaydi, kimgadir yoqadi. Yoqmaganlar uchun uzr, so'raganlar uchun qo'ydim. Rahmat hammangizga.